nimalarni ayoki olimlarni o'rtaga solib siz joiz degan nima qirqib turib buyoqa sha muhammad muhammad yusuvni gaplarini qo'yishibdi joizemas deganini abdullah domlani joizemas deganini qo'yishibdi nima abror mutaali shipka boshlayapti degan mana manaqa video rorinlarni ko'rib qoldim o'shanga hamb bunga javob berganmiz bunga javob berganmiz Hazrat rahimahulloh aytgan joiz emas degan gapni man ham aytganman o'sha suhbatda aytganman qabrga borib qabrdan yordam so'rash qabrdan shirk bu kufur bu qabrga borib menga bola ber farzand ber deyish kufur bu shirk bu buni man aytganman Hazrat ham aytganlar men aytgan gapni vasila masalasida joiz qabrda yotgan odamni vasila qilib shu odamning haqqi hurmatidan bizga ey olloh bergin deyishlik joiz bunga dalil keltirganman o'sha rivoyatni o'zida o'sha suhbatda payg'ambar alayhissalotu vassalomdan imom buxoriy tarixul degan kitoblarida keltirgan imom bayhaqiy buni nima eydi Dalailun ibn degan kitobida keltirgan imom Bayhaqi Dalailun ibn degan kitobida imom ahmad Musnadlarida yana bir qancha muhaddislar bu hadisni keltirgan ibn hajar Asqaloni bu hadisni sahih degan ibn kasir rojollar hammasi sahih degan mana shu Şu hadis shu hadisda man hadisni keltirib abror muxtor ali shirkka chaqirmaydi shirkka qarshi eng ko'p qarshi turadigan odam sifatida ko'radi abror muxtor ali o'zini lekin u hodisa hadisda turibdi vasila hodisasi hadisda rivoyatda turibdi vasila bilan qabrdagi odamdan so'rash ollohdan so'raladigan narsani qabrdagi odamdan so'rash o'rtasida farq bor qabrga borib bola ber desa kofir bo'ladi lekin qabrdagi odamning haqqi hurmatidan payg'ambar alayhissalotu vassalomga xitob qilib ollohdan so'rash vasila bu bilol ibn haris al muzani roziyallohu anhu kelib qabriga kelib aytdi ya dedi ya ollohni rasuli ummatingiz uchun ummatingiz uchun yomg'ir so'rab bering ummatingiz uchun ollohdan yomg'ir so'rab bering bular halok bo'ldi dedi bu hadis rivoyat man aytayotgan gap abrorni gapi emas bu vasilya mavzusi vasilya mavzusi vasilya mavzusida sobit turibdi bu sahih rivoyat buni yo'q yo'q ibn hajarni gapi bekor imom buxoriyning gapi bekor deyaylikmi ko'z yumaylikmi yo bor narsa qabrlarga xitob qilish joiz deyapman o'sha suhbatda nojoizmi joiz joizu qabrga ziyoratga borsangiz assalomu alaykum ya ahla diyar deymiz ey qabrdagi qabr diyorining e, ahillari assalomu alaykum deymiz sizlarga Allohning salomi bo'lsin deymiz antum sabiqun sizlar bizdan oldin keldinglar bu yerga deymiz va nahnu bikum inshaallohu bikumahiun deymiz Inshaalloh bir kun sizlarga kelib qo'shilamiz biz ham deymiz xitob joiz bunda mavzuni tushunmaslik bor tushunishni xohlamaslik bor bularni misoli haligi anvar g'aniyev bilan anvar sanayev askiyasiga o'xshaydi ok bular shunaqa odamlar fikr tushuncha dunyoqarash shunaqa darajada anvar g'aniyev bilan anvar sanayev aka ukamikan debdi bittasi hojivoyi askiyasi bor yo'g'e familiyasi bir xil bo'lsa kerak deyapdi ikkinchisi bular shunaqa odamlar man diniy idora nodavlat tashkilot dedim bir joyda ikkinchi joyda diniy qo'mita davlat tashkiloti dedim ikkalasi ham to'g'ri gap diniy qo'mita boshqa diniy idora boshqa buni ikkalasini jamlab olib mana abror ikki xil gap gapiryapti bitta joyda no nodavlat deyapti de, bitta joyda davlat tashkiloti deyapti deydi san tushunmasang fahming yetmasa aqling zaif bo'lsa mandaemasku ayb ular u jumlani tushunishni xohlamaydigan odamlar vasila haqida bir soat gapirganman bir soat dalillarni keltirganman kim nima deydi qanaqa vasilaning turlari to'g'ridan to'g'ri doğru ollohdan so'rash kerak sizga savol o'shalarga savol bering masalan siz borib ota onangizdan duo olishingiz mumkinmi mü? bismillah nimaga o'zingiz to'g'ridan to'g'ri duo qilmayapsiz allohga nimaga ota onangizga meni haqqimga duo qil deyapsiz qiling deyapsiz shirk deyapti mana shu gapni shular men qo'polroq qilib aytyapman o'rtaga odam qo'yyapsiz o'rtaga odam qo'yyapsiz bismillah video montaj bo'lganda siz o'shanda joiz degansiz keyin bu yoqda abdulloh dolari срау videosini qo'ygan qo'yilgan joizemas deganini yo'q joizmas deganda man ham aytganman eshiting eshiting joizmas degan mavzu boshqa mavzu u man joiz degan mavzu boshqa mavzu uni ajrata oladigan saviyasi yo'q uni qo'yayotgan montaj qilayotganlar va manga buni tarqatayotganlarning deyarli aksariyati bu mavzuni tushunmagan tushunsangiz man ham aytaman qabrdan so'rash shirk qabrdagi zotni vasila qilish joiz o'rtaga bir odamni qo'yishlik shirk deyapti ular qanaqasiga shirk bo'ladi o'rtaga odam qo'yish hammasi ham shirk bo'lavermaydi mana ota onangizdan duo olyapsiz birorta ahli ilmni oldiga borib masjidga imomga borib jumada meni haqqimga jamoatdan duo olib bering deyish joizmi joiz bularni man e, kategoriyalarini aytganman tirik odamni vasila qilish o'lgan odamni vasila qilish amallarni vasila qilish o'lgan odam e, payg'ambar bo'lmasa uni vasila qilish bularni hammasini sanab sanab kelib qaysida ittifoq bor qaysinda ixtilof bor bularni hammasini yoyib berganman ochib mavzuni boshidan oxirigacha eshitsangiz tushunasiz lekin bular xohlamaydi maqsad nima abror muxtor aliyni gaplarini obro'sizlantirish kerak nima qilib bo'lsa ham nimaga gə, ko'pchilik gapini eshityaptida de, biz qilayotgan o'yinlar buzilib qolyapti deyishyapti de. buni ovozli gaplari bor menda. o'shanig uchun nima yolg'on bo'lsa ham tarqataveringlar tuhmat bo'lsa ham tarqataveringlar va Və bunda qiziqligi ateist bilan salafiyman degan odam birlashyapti hech hayotda ko'rganmisiz ateist bilan salafiyni bir birini qo'llab quvvatlaganini mumkin emas lekin ahli sunna val jamoaga qarshi birlashadi ular o'zi shuning uchun aytiladi ahli sunna val jamoaga qiyin ahli sunna val jamoaga qiyin nimaga unga hamma ahli bid'at qarshi bo'ladi lekin ahli bidatlarga ham qiyin nima uchun ularga qarshi ahli sunna turadi ahli sunnaga kuchi yetmaydi birortasini shu mana shu narsani yaxshi bilib qo'ying bular yolg'on bo'lsa ham tarqatishyaptida keyin uzr so'rashmayapti uzr so'raydiganlar uyoq bu yoqdan chiqib turadi o'zimga lichkaga yozishadi u yoq bu yoqda aytishadi lekin aslida aslida bular gobel sistemasiga amal qilayotgan odamlar yolg'on gapir yolg'onni ham kichkina mayda chuyda bo'lmasin deydi yolg'on gobel aytadi yolg'on buyuk bo'lsin deydi katta bo'lsin odamlar uni qamrab ola olmaydigan savol berib tahlil qila olmaydigan darajada bo'lsin deydi gobbel sistemasi abror muxtor aliyga nisbatan yolg'on to'qishar ekan shu sistemaga amal qilishyapti bundan nima manfaat bor ya'ni abror muxtor aliyni iymon haqidagi islom haqidagi fiqh usul qoidalar aqida masalalaridagi hamma masalasini bitta og'iz gap bilan yo'qqa chiqarish kerak qanaqa ka? mushrik bu deyish bilan va gapni kesib olishib bu mushrik bu shirkka da'vat qilyapti katta xo'jamon katta bir yolg'on savol berishga qo'rqadi odam tashqarida ko'rgan odam ha e, deydi bu mushrik deydi jahongir otajonov e, qo'yibolibdi o'sha videoni mana bu shirkka chaqiryapti deyapti aql aql chumchuqni aqlidan ozgina kichkinaroq jahongir otajonovniki chumchuqni aqli sal kattaroq bundan agar jahongir otajonovni aqlini olib chumchuqqa o'rnatsangiz chumchuq teskarisiga uchishni boshlaydi teskariga dumi bilan bu yoqqa uchishni boshlaydi shunaqa aqli bor jahongir otajonovni shu aql bilan meni mushrik deyapti qilingan strategiyani qaysi maqsad uchun qilinganini tushunyapsizmi jahongir otajonovlar ham hattoki meni mushrik deb o'ylasin tarqatib qo'ylaveringlar tarqataveringlar ertaga o'zini isbotlaganda jim turib olasizlar chunki nimaga chunki sizlar munofiqsizlarku shuning uchun sizlarga oxiratda iymon yuzma yuz kelish uchun dux yo'q nima qilinadi yuzni bekitib xohlagan ishni qilinadi kutib turinglar mahkamatil kubro bor inshaalloh robbil alamin alloh taoloning adolati shundayki siz bir odamni ayblasangiz u odamdan so'ramasdan jahannamga alloh taolo solmaydi uni undan ham so'raydi mandan ham so'raydi alloh taolo shu gap haqida nima deysan nima degan deyken? eding o'zi biladi manga ham gapirish imkoniyatini beradi alloh taolo o'sha gapirgan paytimda dalillarni keltirib mana buxoriydan olgan edim mana imom ahmaddan olgan edim mana bayhaqiydan olgan edim bu rivoyatni sahih degan ibn hajar bu rivoyatni sahih degan ibn kasir mana shunga ko'ra shu ma'noni aytgan edim desa alloh taolo ularga aytadi keyin dalili bor ekanku nimaga montaj qildilaring desa qanday javob beradi qanday javob beradi men o'sha qisqa qisqa videolarni qo'yib berishdi keyin men aytdim shu daligni to'liq eshitib chiqdingizmi desam yo'q u asl <laughs> maqsad borku <laughs> bu yerda joiz yati bular joiz demayapti o'zim ustoziiz bilan asl maqsad s yolg'on o'sha aytdim to'liq mavzuni ko'rib <laughs> chiqing asosiy maqsad mavzu gapni 'eshitib chiqingchi desam bu yerda to'liq nimasi yo'q o'sha aldangan odamlar aldangan odamlar aqli fahmi tushunchasi arendada turgan odamlar ularga montaj qilib berilgan odamlarga xizmat qilyapti o'zi bilmaydi aql arendada ijarada ijaraga bergan odamlar montaj qilib shuni ko'r bo'ldi xulosa shu to'liq videoni ko'rma nimaga ko'rsang bizni basharamiz ochilib qoladi deydi o'zini bizni basharamiz ochilmasligi uchun san aqlingni bizga ber biz sanga montajni beramiz shunga ko'ra xulosa chiqar deydi bu bu o'yinlar cho'ntagimizdan tushib qolgan bizga bu o'yinlarni ming to'rt yuz yildan beri o'ynashyapti bu o'yinni lekin ming to'rt yuz yildan beri ularni barchasi tarix axlatxonasida yotibdi hammasi ahli sunnaval jamoa maydonda jonli tirik turibdi hali ham biz dunyodan o'tib ketamiz shaxs sifatida lekin bu fikrlar bu dunyoqarashlarni ilmiy asosga suyantirganimiz uchun barhayot yashaydi bular biz ilmga suyanyapmiz eshitmasa eshitmasin lekin e, insoflilarga bizni xitobimiz samimiylarga bizni xitobimiz tushunarlimi hadola shu shu gapingizga shu musofirda yurganlar uchun chiroyli qilib duolar <laughs> bo'ldi bo'ldi musofirda yurganlarga albatta duo qilamiz siz ham hozir vasila qilyapsiz asli bizni o'zimizni ham duoga muhtojligimiz bor asli sizlar ham bizni haqqimizga duo qilinglar chunki musofirning duosi ijobatligi to'g'risida sahih rivoyatlar bor musofir bilan olloh o'rtasida parda yo'q to'g'ridan to'g'ri doğru duo ijobat sizlar ham duo qilinglar alloh taolo sizlarni halol rizq e, ortida e, harakat qilib yurganinglarga o'zi nusrat bersin yordamchi bo'lsin ahlilarga salomat kelib kelishilarni nasib qilsin iymoninlar salomat bo'lsin rahmat sizga ham sog' okay. bo'ling